Assalomu alaykum bolajonlar. Bugun sizlar bilan ajoyib o'yin yasash harakat ko'ramiz. O'yinimiz mushuchadan iborat. Ushbu mushuchamiz mana ko'rib oladigan bo'lsak, kattalashtirib harakatlanadi va oldidan to'siqli chiqqan paytda ustidan sakrab o'tib ketish kerak. Va bizda har bitta sakrab o'tgan to'sig'imiz uchun bizga ball beriladi, ya'ni ochko beriladi. Bordi-yu bizni to'siqqa tegib ketadigan bo'lsak, mana mushuchamiz o'z sayohatini mana shu yerda yakunlashiga to'g'ri keladi. Xo'p, o'yinni oldin tushunib oladigan, ko'rib oladigan bo'lsak, kerak bo'ladigan narsalar bizga mushuchani sprayti va o'zimizni to'siqlarimiz, ya'ni o'zimizni didimizdan kelib chiqqan holda kaktus qo'ysak bo'ladi. Masalan, qanaqadir boshqacha toshmi, qanaqadir to'siqli yuklab olishimiz mumkin. Xo'p, yangi oyni ochib olamiz, boshlaymiz. Demak, biz mana mushuchadan foydalandik. Sizlar xohlasangiz boshqa spraytlardan ham foydalanishingiz mumkin. Misol uchun mana harakatlanuvchi biror bir sprayt. Otmi? Yo masalan, mana yana bitta spraytimiz bor edi, yaxshi spraytimiz. Mana mana otdan foydalansangiz bo'ladi. Yoki zebradan, internetdan yuklab olishingiz ham mumkin. Xo'p, demak, boshlaymiz. Dastavval biz mana mushuchamizni ovoldik. Endi xo'p, mushuchamizni faqat tepa va pastga Y o'qi bo'yicha harakatlantirishimiz va ko'rinishini ham mana ikkita ko'rinishi bor bizning mushugimizda. Yurayotganga o'xshatishimiz kerak. Xo'p, davay boshlaymiz. Har doim kodimizda bayroqcha bosilganda ishlashi lozim. Demak, birinchi ovoladigan narsamiz bizda bayroqcha bosilganda. Xo'p. Demak, bayroqcha bosilganda har doim ko'rinishlarni almashtirib tursin. Ya'ni har doim nima qilsin? Ko'rinishlarini keyingi ko'rinishga o'zgartirsin. Xo'p, mana keyingi ko'rinish. Xo'p, ishlatib ko'ramiz. Juda ham tez bo'lib ketyapti. Xo'p, nimaga desiz, mana chunki keyingi ko'rinishga har doim tez olib tashlayapti. Bu yoqqa mana qanaqadir vaqt qo'yamiz. 1 soniya. 1 soniya juda ham sekin. 02 qilib ko'ramiz. Hop, 02. O'chiramiz. 02 qildik mana. Hop, endi ishlatib ko'ramiz. Mana mushuchamiz harakatlanishni boshladi. Yaxshi. Endi mushuchamiz biror bir tugmachani bosganimizda tepaga x, y to'g'ri y o'qi bo'yicha chiqib va tushishi lozim. Xo'p, demak, mana kelinglar bo'yichoy bosilgandi. Xohlasangiz mana yuqori ko'rsatkich chiqib qolsa bo'ladi. Yuqori ko'rsatkich bosilganda y o'qini o'zgartirishi lozim. Mana y o'qini unga o'zgartirsin. Xo'p, mana juda ham sekin chiqyapti. Ushbu narsani oldini olish uchun biz kelinglar bir necha bor takrorlab ko'ramiz. 10 marta misol uchun. Mana tepaga chiqdi. Endi qaytib tushishi ham kerak. Qaytib tushish uchun xuddi shuni mana shu yerdan nusxalab olamiz va tegiga qo'yib olib, endi qaranglar, 10 marta pastga ham tushsin. Pastga tushish uchun minus y o'qini minus 10 ga o'zgartiramiz. Xo'p, mushuchamiz tepaga ketib qoldi. Mana endi bosib ko'ramiz. Mana tepaga chiqdi va tushdi. Mushuchamiz tayyor. Kodi mana ko'rib turibmiz aka, juda ham sodda, osongina. Azginagina kod yozsak yetarli. Xo'p, endi to'siqlarimizni olamiz. To'siqlarni internetdan yuklab olishingiz ham mumkin. Xohlasangiz spraytni o'zida, Scratch o'zida bor spraytlardan foydalansangiz ham bo'ladi. Xo'p. Kelinglar shu yerda bor spraytlardan foydalanamiz. Xo'p, chiroyliroq bitta sprayt tanlab olamiz. Kelinglar mana mana spraytlardan tanlab olamiz. Xo'p, faqat endi ko'rinishini ozgina o'zgartiramiz. Ushbu spraytimizni mana teskari qilib oldim va keraksiz joyini mana o'chirib tashlayman. Xo'p. Mana o'chirg'ichni olib, o'chirib tashlaymiz keraksiz joylarini. Ya'ni bizga past kerak emas. Mana endi o'rtaga joylashtirib olamiz spraytimizni. Xo'p, endi mana spraytimizni qo'yib olamiz. Bizda bu to'sig'imizni
mana shu yerda tursin, biror-bir joyda tursin va bu o'zi yurmasin, bu yashirinib tursin, shunchaki nusxa yaratsin va nusxalari ushbu mushukcha tomon harakatlanishni boshlasin. Xo'p, demak, kod yozishni boshlaymiz. Har doimgidek, mana bayroqcha bosilganda u nima qilsin? U yashirinib tursin. Xo'p, mana yashirinish. Kelinglar, ko'rsatishni ham olib turamiz. Barimizga kerak bo'ladi. Xo'p, bayroqcha bosilganda mana bosdik, yashirinib tursin va har doim o'zidan o'zini nusxa yaratib boshlasin. Har doim o'zidan o'zini nusxa yaratsin. Xo'p, mana nusxa yaratyapti hozir. Endi nusxa yaratilganda bizga ko'rsatish kerak o'shani sani. Avvalamiz nusxa qabul qilinganda nima qilsin? Ko'rinsin va ko'ringanda ham aynan mana shu yerda ko'rinsin, ya'ni o'shatga borsin. Xo'p, mana kelinglar, buni tepiga qo'yib olamiz. Endi mana bayroqchani bosib ko'ramiz. Mana ko'rindi, mana shu yerda nusxalar paydo bo'lmoqda. Birin-ketin. Xo'p, buni sal o'nroqqa surish uchun x o'qini o'zgartiramiz. 235 ga kelinglar. Mana o'nroqda paydo bo'lishni boshladi. Xo'p, nusxa qabul qilgandan keyin endi bu mushukcha tomon harakatlanish kerak. Ya'ni harakatlardan mana 1 soniya ichida mana shu koordinatasini mana bu yerga o'zgartirsin. Xo'p, mana shu bo'ladigan bo'lsa, mana o'zgartirsin nechiga? Xo'p, mushukchamizni olib turamiz, qo'yib olamiz chetroqqa. Mana -254 ga o'zgartirsin. Xo'p, -254, ya'ni x o'qini o'zi o'zgaradi, y o'qi o'zgarmaydi, chunki tepa pastga surilgani yo'q, faqat x o'qi bo'yicha o'zgarmoqda. Necha soniyada borsin? Mana 2 soniyada borsin. Xo'p. O, mana bizda cheksiz nusxalar yaratib tashlamoqda. Nimaga desanglar, chunki biz vaqt berganimiz yo'q, ya'ni tezlikda o'zidan o'zi nusxa yaratib tashlamoqda. Mana 1 soniyani kelinglar qo'yib qo'yamiz. Xo'p, endi ishlatib ko'ramiz. Mana 1 soniyada, har 1 soniyada o'zidan nusxa yaratib, nima mushukcha tomon harakatlanmoqda. Xo'p, endi bizda har bir soniyada bo'lsa o'yinimiz uncha qizig'i qolmaydi. Ya'ni biz bilishimizda kerak emas necha soniya ichida to'siq chiqib qolishini. Shu sababli kelinglar 3 soniyadan 4 soniya oralig'ida taxminiy to'siqlar paydo bo'lishni boshlasin. Mana. Mana yana to'siqimizni. Va to'siqimizni ko'ryapsizlarki, mana qirraga kelgan paytda mana shunda qolib ketyapti. Endi qirraga kelgandan keyin, ya'ni mana mash koordinatga kelganidan so'ng bu nusxa yaratilgan nusxani o'chirib tashlasin. Ya'ni mana bu nusxani o'chirishni olib qo'yib qo'yamiz va ishlatib ko'ramiz. Mana ko'rgan bo'lsangiz, koordinatga yetib kelgandan so'ng kerakli koordinatiga o'chib ketmoqda. Xo'p. Mana yaxshi. Endi faqat mushukchamizni ko'ramizki, mana tepqotdi, chunki juda ham tez tushmoqda. Mushukchani kodiga kelib, mana shu joyda mana 10 marta tepib yurib va pastga tushish jarayonida ozgina pauza qilamiz, ya'ni 1 soniya emas, mana 0 1 soniya kutsin ozgina. Ya'ni juda ham tez tushib ketib qolmaydi o'shanda. Mana ozgina kutdi. Mana 0.2 qilib qo'ysa ham bo'lar ekan, hatto 0.2. Xo'p, ishlatib ko'ramiz. Mana. Mana endi ancha qulay bo'ldi. O'tsak bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Ana ajoyib holatga keldi. Endi nima qilamiz? Bizada mushukchamiz mana shu to'siqqa tegingan paytda unga qanaqadir kelinglar jon beramiz. Boshida jonimizni 3 ta bo'ladi va bizga har bitta to'siqdan sakrab o'tganimizda ball berilsin. Ya'ni ball degan o'zgaruvchi ham kiritib olamiz. Kelinglar undan oldin bitta chiroyli fon qo'shib olamiz orqasiga. Mana shu fon ham chiroyli. Xo'p, demak, o'zgaruvchini qayerdan yaratardik? Mana o'zgaruvchi degan bo'limimiz bor bizda. Xo'p, mana o'zgaruvchi yaratish. Demak, birinchi jon degan o'zgaruvchi yaratib olamiz, yozib olamiz mana jon va albatta barcha sprite'lar uchun. Xo'p, mana jon degan o'zgaruvchi yaratib oldik. Yaxshi. Endi nima qilamiz? Endi yana bitta o'zgaruvchi. Nima edi? Ball, ochko degan o'zgaruvchi yaratamiz. Mana ochko.
uyan barcha sprite'lar uchun OK'ni bosamiz. Mana ikkita yaratib oldik. Xohlasangiz tegmati, xohlasangiz bittasini bu yoqqa, bittasini qo'yishingiz ham mumkin. Xo'p, demak, jonimizni har doim 3 ta bo'lish kerak, ya'ni bayroqcha bosganimizda jon 3 ga sozlansin. Mana bayroqcha bosganimizda jonni ochko emas, jonni 3 ga sozlab olamiz. Xo'p. Mana jonimiz 3 ga sozlandi, yaxshi. Endi har doim bordi-yu bizani mushugimizni to'siqqa tegib ketsa, nima qilsin? Jonni birga ayirib tashlasin. Demak, agar bo'lsa, nima bo'lsa, agar har doim ichida, agar to'siqqa teginganda, to'sig'imizning nomi nima ekan? Glass water ekan. Demak, glass waterga teginganda, uni nomini o'zgartirib olsanglar ham bo'ladi. To'siq deb, mana to'siq. Xo'p, demak, mana to'siqqa teginganda nima qilsin? Jonimizni birga o'zgartiramiz. Faqat birga emas, jonimiz kamayish kerak, shuning uchun minus birga o'zgartiramiz. Xo'p, qani endi ishlatib ko'ramiz. Xo'p, teginganim yo'q, mana teginib ko'raman. Xo'p. Nega ishlamayapti? Chunki biz keyingi ko'rinishni tegiga qo'yib qo'ydik. Buning uchun alohida mana har doim qo'yib, alohida bayroqcha bosilgan deb beradigan bo'lsak, mana endi boshqatdan ishlatib ko'ramiz. Uzr, adashdim. Mana bu yerda ochkoligicha qolib ketibdi. Bizga esa ochko mana minus bo'lib ketdi. Bizga jon kerak edi. Mana tez ana qilib tashlayapti. Ko'ramiz ochkoni ayirib tashlayapti. Shuni oldini olish uchun bu yerga ham mana pauza qo'yib qo'yamiz. 1 soniyami? Mana. Mana birgagini ayirdi. Hop, mana yana bitta ochkoga ayirdi. Demak, mana ishlashni boshladi. Mana bayroqchani bossak, yana boshidan 3 ga qaytib qoldi. Xo'p, ochko har doim bayroqchani bosganimiz edi, 0 ga sozlanishi lozim. Mana ochkoni ham qo'shib olamiz. Va har bitta spriteimizni o'zining nusxasini yaratishdan oldin bitta sakrab o'tdiki, mana o'tib ketgandan keyin bizga ochkoni ham birga o'zgartirishi kerak. Qani bitta ishlatib ko'ramiz. Mana ochko ham 0 ga sozlanib oldi. Mana bitta ochko qo'shib berishdi. Mana ikkinchi ochkoyimizni oyog'im tegib ketgani uchun mana bitta jon ayirib tashlashdi. Qani yana bitta tegadigan bo'lsa, mana jonim yana kamaydi. Va shu tarzda ketadi. Endi jonimiz mana 0 ga teng bo'lib qoldi. 0 ga tegingan payti biz yutqizishimiz kerak. Endi shu narsani qo'shib olamiz. Demak, har doim agar jonimiz 0 ga teng bo'lsa, mana jonimiz 0 ga teng bo'lish, amallarda bor, mana teng bo'lish. Jonimiz 0 ga teng bo'lsa, 0 emas, bizda 50 ekan, mana 0 ga aylantirib olamiz. 0 ga teng bo'lsa nima qilsin? Yutqazdingiz degan biror bir yozuv chiqsin mana. Salom ekan, biz o'zgartirib olamiz. Yutqazdingiz degan yozuv chiqadi mana. 1 soniya. Va o'yinimiz to'xtash kerak shu joyda. Xo'p, mana to'xtatishni qo'yib qo'yamiz. Qani endi bitta ishlatib ko'ramiz. Mana teginim, bitta jonim ketdi. Va yana ikkinchi jonimiz ham ketdi, bitta jonimiz qoldi. Va mana jonimiz 0 ga teng bo'lgandan so'ng yutqazdingiz dedi va o'yinimiz shu joyda o'z nihoyasiga yetdi. Demak, endi o'yinimiz yanada qiziqroq bo'lishi uchun ochkoyimiz 15 ga teng bo'lganida mana bu kelayotgan to'siqlarimiz tezlashsin, ya'ni leveli ko'tarilish kerak, yo'masam orqa foni ham o'zgarsin, ya'ni qorong'i tushsin yoki ertalab bo'lishni boshlasin. Ushbu vazifa faqat sizlarga uyga vazifa bo'lib qoladi. Demak, mana ko'rib oladigan bo'lsak, kodlarimizni chiroyli qilib, juda ham qiyin emas. Mana mushugimizni kodi ham bunaqa qiyin emas. O'ylaymanki, o'zingizlar ham bemalol yasay olasizlar degan umiddaman. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.